mcdini haqida yuzta fakt qani ketdik ms dini o'zbekistonlik bloger qiz Asl ismi madina asosan tiktok orqali mashhurlikka erishgan toshkent shahrida istiqomat qiladi asosan reklamalarda model sifatida qatnashadi apple uzubi bilan hamkorlik qiladi eng ko'p tanqid qilingan qiz bola maker hisoblanadi msdini ajoyib raqsga tushadi uning kichik ukasi ham bor onasiga ikki tomchi suvdek o'xshashadi yakutda unga danay deb murojaat qiladi birinchilardan bo'lib aslanboy bilan birga strim qilishgan aslanboy madinaga strimda sevgi izhor qilgan msd ganves toshkentga kelgan vaqtida u bilan ham ko'rishgan aslamboy ms xalq qizi deb ataydi grand mobile bu ios va androidda mavjud bo'lgan multiplayer mobil o'yin bo'lib unda siz har kim masalan qaroqchi yoki politsiyachi biznesmen yoki siyosatchi bo'lishingiz o'zingizga Gentra yoki Mercedes sotib olishingiz hamda qimmat qasrda yashashingiz mumkin video ostidagi havola orqali o'yinni yuklab oling va vigetta promokodni kiritib 30 ming rubl o'yin valyutasini 7 kunlik vip hamda 3 kunlik gelik avtomobiliga ega bo'ling grand Mobile ni qo'llab quvvatlash uchun play market yoki app Store dan ularga besh baho beramiz madina xitoy taomlarini yaxshi ko'radi yakudza bilan birga kvestda qatnashishgan yakudzani grinj kostyumini kiyishga majbur qilgan hozirgi kunda asosan yakudza bilan birga kontent qilishadi aslanboyva yakudza bilan munosabatlari haqida har xil mish mishlar tarqalgan bu haqida madina alohida video murojaat bilan barchasiga oydinlik kiritgan asosan rus tilida so'zlashadi kelajakdagi turmush o'rtog'ini qanday tasavvur qilishi haqida aytgan msdini qozog'istonda ham yashagan to'garaklariga qatnashgan ovqat pishirishni yaxshi bilmaydi madina 2005 yilda tug'ilgan aslam yoki senatorni tanlash kerak bo'lganida aslamni tanlagan madina aslam bilan stream qilayotgan vaqtida madinaga telefon qilib aslamni so'rashgan pubg o'ynashni yoqtiradi aslam madinani streamga chaqirishdan oldin avval instagramdan yozib keyin telefon qilgan ammo ular orasida jinniy munosabatlar bo'lmagan madina hozirda asosan instagramda reklamalarda suratga tushib bilan shug'ullanadi youtubeda yakutza bilan birga chaturletkada ruletkada strim qilib turishadi yakutza onasidan msdnga uylanish uchun ruxsat so'ragan yakutza bilan birga sayr qilishayotganda toshkent cityda madinani mkadana deb chaqirishgan 14 oktyabr kuni tug'ilgan hozirda yoshi 18 da. madina sapfer brietlardan foydalanadi yakutzani strimlarda uraverib xit qilib yuborgan sevgi izhorlariga rahmat deb javob beradi yakutza meni sevasanmi deganida javob ishdan qochgan madinaning barmoqlarida nuqsoni bor Streamda yakutzaning ustiga red Bull to'kib yuborgan mctni serialda bosh rolda o'ynagan onasining ismi nozik madinaning onasi yakutsa bilan telefonda gaplashganda bu qaysi shohruz deb so'ragan madina yakutsani mashinasiga 200 ming so'mlik benzin quyib bergan bepulga ovqatlanmoqchi bo'lib o'rniga o'sha joyni reklama qilib bermoqchi bo'lganida kafe xodimlari ovqatlanishi uchun shunchaki uning kartasiga pul tashlab berishgan qo'sh qaytishni yoqtiradi yakudzani mashinasini moyka qilib bergan buvisining uyida supurishni o'rgangan va yakudza madinaga hovlisini supurtirgan yakudzaning youtube kanalida bir o'zi pubg o'ynab strim qilgan ushbu strim ikki ming yigirma uchinchi yil o'n ikkinchi avgust sanasida bo'lib o'tgan yigirma to'rt soat ha deyish o'rniga yakudzaga miyovlab bergan msdn ekstremal attraksionlarni yaxshi ko'radi bitiruv kechasida malikalardek kiyinib borgan o'n ming rubl donat uchun ham yakudzani o'pmasligini aytgan madinaga hayt juda qattiq ta'sir qiladi o'zi haqidagi gaplarga unchalik e'tibor bermaydi ammo oilasiga qarata tosh otilsa chiday olmaydi telegram kanalda aktiv faoliyat yuritadi toyota supra avtomobilini yoqtiradi eng yoqtirgan avtomobili bmw m besh f to'qson ikki ming yigirma uchinchi yil yozda dubayga sayohat qilgan telegram kanalda olti ming sakkiz yuzga yaqin obunachilari bor sochlarni bo'yashni yoqtiradi sevgan ri piyon madina mushuklarni yoqtiradi Uyda kulrang mushuk boqadi sevimli brendi Dior. madina Valorant o'yinini ham sevib o'ynaydi dubaydalik vaqtida uyni juda sog'ingan matematika fanini yomon ko'radi telegramda guruh ham mavjud va u yerda ba'zan video chatlar qilib turadi ushbu guruhda 500 tadan ortiq obunachilar mavjud madina mashinada uxlashni yaxshi ko'radi telegram kanali 2023 yil fevral oyida ochilgan madina xoografiya bilan professional darajada shug'ullanadi madina qo'rqinchli tush ko'rib uyg'onsa qayta uxlashni xohlamaydi sababi o'sha tushni davomda ko'rishdan qo'rqadi Rapper rahimning ijodini hurmat qiladi va ular bir birlariga tiktok va instagramdan obuna bo'lishgan o'z maktabi remonti uchun open budjetdan ovoz yig'ishga yordam ber aslam hamda shohruz bilan oralarda hech nima bo'lmaganligini ta'kidlaydi MCDni tish doktorlaridan qo'rqadi madinada allergiya mavjud hokkey o'yinlarni yoqtiradi animelar ko'rishni ham kanda qilmaydi kasal bo'lishni yoqtiradi buning sababi unga kasal bo'lganida e'tibor va mehr berishlaridir. madina ish va syomkalardan bo'sh vaqtini uyda o'tkazadi madina tog'larga sayohat qilishni ham yoqtiradi MCDni instagram akkauntida 237 mingdan ortiq obunachilar mavjud postlar soni esa 90 tadan ortiq madina reklama uchun alohida akkaunt ochgan va u yerda akkauntining aktivi haqida postlar joylangan mcd ning tirnoqlariga juda katta e'tibor qaratadi va parvarishlaydi chaqaloq jiyani ham bor hozirda <laughs> ko'p vaqtini aynan shu chaqaloqqa g'amxo'rlik <laughs> qilish bilan o'tkazadi hozirda iphone 14 pro telefonini ishlatadi do'stlar <laughs> mening telegram kanalimga obuna bo'lishni unutmang va kommentariyada keyingi video kim haqida bo'lishini yozib qoldiring videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha rahmat